Assalomu alaykum qadrli kitobxonlar. Men sizlarga Chortoq tuman axborot kutubxona markazi kitob jamg'armasida mavjud bo'lgan O'zbekiston xalq yozuvchisi Tog'ay Murodning Oydinda yurgan odamlar qissasini o'qishni tavsiya qilmoqchiman. O'zbekiston xalq yozuvchisi Abdulla Qodiriy nomidagi davlat mukofoti sovrindori Tog'ay Murod 1948-yilning 3-fevralida Surxondaryo viloyatining Denov tumaniga qarashli Xo'jasoat qishlog'ida dunyoga kelgan. Bir qancha asarlari bilan o'zbek adabiyoti rivojiga katta hissa qo'shgan. Tog'ay Murodning dastlab kichik hikoyalari, ocherklari e'lon qilingan. Birinchi yirik qissasi Yulduzlar mangu yonadi, ot kishnagan oqshom, Momo yer qo'shig'i, Oydinda yurgan odamlar qissalaridir. Bu qissalarda qishloq hayotiga xos manzaralar aks etgan. Ularda halol, oqko'ngil, to'g'ri so'z, mard, o'zbek kishilarining betakror obrazlari yaratilgan. Tog'ay Murodning 1980-yil chop etilgan Oydinda yurgan odamlar qissasi o'zbek milliy adabiyotining noyob namunasi hisoblanadi. Bu kitob O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasining Oybek nomidagi mukofoti bilan taqdirlangan. Qissa haqida Said Ahmad shunday deydi: Sharqning buyuk dostonlari Layli va Majnun, Farhod va Shirin, Tohir va Zuhrolar necha yuz yillardan beri yashab keladi. Ularda bir-biriga yetisholmay, muhabbat yo'lida jon bergan baxtsiz oshiq-moshiqlar tasvirlanadi. Tog'ay Murod ham doston yozdi. Otini Oydinda yurgan odamlar deb nomladi. Qissa nomini o'qishingiz bilanoq sizni allaqanday sirli oydin kecha bag'riga oladi. Ichingizga ajib bir nur o'rmalab kiradi. Dilingizni yoritib yuboradi. Oydinda yurgan odamlar qissasida adibga xos bo'lgan fazilatlar yanada yaqqorroq seziladi. Asar nima haqida? Bir qarashda qissa adabiyotimizda ko'p aytilgan farzandsizlik muammosiga bag'ishlangandek tuyuladi. Aslida unday emas. Aslida uslub jihatidan xalq dostonlariga o'xshab ketadigan bu qissani muhabbat haqidagi bir kuy, to'g'rirog'i muhabbatga suyanib, barcha hayot dovullarini yengib o'tgan ikki dil, ikki pok inson haqidagi tipik bir qo'shiq desak yarashadi. Qissada Qoplon bilan Oymomo farzand ilinjida tunni tongga, kunni oyga, oyni yilga ulab yashaydi. Qoplon xotinining momosi desa, Oymomo erini bobosi deb chaqiradi. Ular yo'q bolaning bobosi, yo'q bolaning momosi bo'lib, yillarga ulaydi. Bir-biriga multirab yashaydi. Ular uchramagan doktor, ular ko'rinmagan tabib qolmaydi. Ammo na doktordan, na tabibdan naf ko'radi. Tog'ay Murod chol kampir hayotini g'oyat nozik, g'oyat shoirona tasvirlaydi. Chol kampirning o'zaro mehr muhabbatini qo'shiqdek kuylab beradi. Tog'ay Murod bir-birini bobosi, momosi deya atab umr o'tkazayotgan bir juft pokiza insonni Oydindagi oy nuriga o'xshab tasvirlaydi. Oqibat ushbu juftning o'zi ham, so'zi ham, turmushi ham oyning kumush nurlariga yo'g'rilib ketadi. Tog'ay Murodning Oydinda yurgan odamlar qissasini muhabbat qo'shig'i deb atasa ham bo'ladi.